Qanaqa insonsizlar o'zi, ba'zilarga aytamanda. Namoz o'qimasang ishing chatoq, san qanaqa musulmonsan desangiz, ustingizdan yozib siz bilan janjallashadi. Har inson ke namozga tahorat qilib shunaqa jahling chiqarkan. Kim, qanaqa insonsan? Namoz o'qimasang kofir yo rasvosan desangiz xafa bo'ladi. Ha, o'qi namoz xafa bo'lsang desangiz yo unga unamaydi. Yo Rabbim, ha yur, ana Alloh taolo kofirlarni aytib qo'yibdi. Qulog'i kar, qalbi muhrlangan, ko'zi ko'r. Haqiqatni ko'rmaydi, qulog'ini eshitmaydi, qalbini zang muhrlab olingan. Yuraver o'shandoq bo'lib. Namoz o'qimasin de janoza unga o'qilsin. Namoz o'qimasin de u men musulmon deb da'vo qilsin. Azon etilganda masjiddan chiqib ketadi. Umrida bir marta kirib, man bu yerda turib boshi sajdaga tegmagan. Ya qo'y bizni o'z holimizga. Musulmon bo'lsang, mana musulmonlar o'tiribdi mana bu yerda. Ko'rinmaysan masjidda namozda. Yana domlalarga yig'inlarda namoz o'qimagan bunaqa debsiz, a shunaqa ekansan, kir masjidga, kel namoz o'qi. Namoz o'qimaydi. Namoz o'qimagan gunoh desangiz sakraydi. U domlaning gapimi? Alloh bilan Muhammad Rasulullohning gapi. Ana shularda oyatlarga, hadislarga g'azabi keladiganlar. Alloh bir kuni shundoq o'zini tanitib qo'yadi, unda kech bo'ladi. Panjarani ichida Allohni eslagandan panjaraga kirmasdan eslagan afzal. Panjarani ichiga kirib bo'lgandan keyin yig'lab Xudo degandan undan oldin yig'lab Xudo deng. O'lmasdan turib Alloh deng, namoz o'qib qoling. O'lgandan keyin foydasi yo'q.